Xitoyning premium segmentlaridan biri bo'lgan Li Auto sotuv va servis markazlari o'z ish faoliyatini boshladi. Maxsus sizlar uchun O'zbekiston yo'llarida Tez Drive avtomobilimizda 30 ming kilometr bosib o'tdik va endi bu avtomobil qay holatga kelganligini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. O'zbekiston yo'llarida 30 ming kilometr bosib o'tgan Li 9 avtomobilimiz hadovoy qismi 99% ideal holatda. Sergeli tumani mahallar yig'ini yuqori Darxonda joylashgan sotuv markazimizga tashrif buyuring va Tez Drive avtomobilimizni haydab ko'ring, Li Autoni komfortini his qilib ko'rishingiz mumkin. Lisang Auto premium segment avtomobil bo'lishiga qaramasdan, servis benzin tomonidan juda ham kam xarajatli avtomobil hisoblanadi. Birinchi texnik ko'rikni 10 ming kilometrda moy filtr, salon va havo filtrlarini alishtirdik. Barchangizni sotuv va servis markazlarimizda kutib qolamiz.